Zo'r sotuvchida yana bitta zo'ri, tirikchilikka maza qilib ishlatadigan Labo, 2022-yil Damas'i tayyor. Labo bo'lgani, hech nima chiqimi yo'q, hamma yog'ini qilingan, chiqimlar xuddi bolalargacha, metan gazligacha qo'yilgan, mashinaga o'chirib yopiladigan tentlargacha qilib qo'yilgan, tagiga rezinkalargacha solib qo'yilgan, pollariga запаска ballonlargacha bor. Mashina texnik holati o'ta soz, hech qanaqa расход yo'q. Olasiz, minasiz, gaz, benzinni quyasiz, hujjatni qilasiz. Salon qismlari ham zo'r holatda, salonlari ham qarang, magnitofon, kolonka bor, yaxshi чехол, потолок, обшивка, hamma yoq qilingan, коврик polilar solingan, hujjatlari joyida. Narxi asosiy zo'r. Bunaqa mashinalarni bozorda ancha baland aytib turishibdi, 5,5 ming, 5800, 4850 dollar berasiz, hujjat qilasiz, minaverasiz. Nomer qoldiraman pastda, bemalol aloqa chiqib, baraka qilasiz. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Shunaqa mashinalar qidirib yurgan do'stlarga jo'natib qo'yishda, layk, подписка bosib qo'yishda. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.